Assalomu alaykum barchaga, akalar. Mana navbatdagi tarozimiz Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahriga jo'nab ketyapti, akalar. Bu mol tarozimiz 2 metrga 1 metr va 2 tonna tortish kuchiga ega, akalar. 2 yil garantiyasi bor. Kimda kim shunaqa sifatli tarozilar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Navbatdagi tarozimiz ham tayyor bo'lyapti. Bu tarozimiz без решетка varianti, 420 dollar. Xo'sh, shu 1 metrga 2 metr, akalar. 2 yil garantiyasi bor bu tarozimizni ham. Bu tarozimiz, akalar, qo'y tarozi. Og'irlik tortish kuchi 500 kilo. Xo'sh, 70 ga 1.20. Balandligi 80. Ha, bu tarozimiz ham, akalar, 2 yil garantiyasi bor. Qo'ylar tortish uchun mo'ljallangan. Kimda kim, akalar, shunaqa sifatli tarozilar kerak bo'layotgan bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli narxlarda qilib yetkazib beramiz. Akalar, bizni manzil Namangan viloyati, Pop tumani. Bemalol qanday ma'lumotlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar.